Yapman, to'y qilaman do'stlar, yubiley qilaman deydigan bratlarda ekranga yaqinroq kelinglar yoki da yangi uy ko'chaman deganlarga. Sababi bugun do'stlar Namangan viloyatidagi darvozalar bazasidamiz Muxtin aka bilan birgalikda. Aka assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? 16 yildan beri shu sohani ichida do'stlar darvozalarni yasab vatandoshlarimizga O'zbekiston bo'yicha istalgan nuqtasiga yetkazib beryapti do'stlar. Xudo xohlasa obunachilarimiz orasida bor. Bo'lsa kommentariyga albatta yozib qo'yinglar. Muxtin aka nima yangilik qilib beramiz obunachilarga. Lekin narxini sindirishga qilaylik aka bugun xudo xohlasa. Ya'ni narxini sindirishga demaylo endi hammamiz ham. Nima deydi? Hamkasblarimiz ham bor-da. Xudo xohlasa el qotarida imkoniyat darajasida aksiya qilayotganmiz. Mahmudjon kanaldanman desa qilib berasiz degan arzon qilib aka. Xudo xohlasa klientlarimizga atdosh aksiyalarimiz bor. Endi razvardan kelib chiqib misol materiallarni tushuntirib o'tamiz. Xudo xohlasa yaxshi-yaxshi takliflarimiz ham bor. Gap yo'q. Endi vaqti yangiliklarimiz bor. Xudo xohlasa mana keldingiz, bir qator ko'rsatib o'tayveramiz. Mana yangiliklardan boshlayveramiz. Bir qator ko'rsatib olsalar. Mana do'stlar, darvoza sizlarga. Boshda zlatisti. Tillani singar rangda jigarlar, tilli bonlarga. Gold. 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 Xo'p, qanaqa bu endi aka? Material endi klientlarimizni qiziqtiradigan narsasi birinchi material, listi qalinligi. Shtampovka ishlarimiz eng qalini o'sha 1-2 burush deyiladi. Xo'p. Ya'ni 1-2 zubir zamo, manaqa gold svet, bu qimmat kraska. Gold svetlar manaqa arzon kraskalarda bunaqa vagati bo'lib chiqmaydi. Xudo xohlasa ishonchli materialga ham, kraskasiga ham xizmatga garantiyali ishlarimiz. Gap yo'q. Qo'shimchalarni aytib o'tay, nerjiveka ishlarimiz. Ya'ni bu nerjivekani qo'ysa ham bo'ladi, qo'ymasa ham bo'ladi. Ya'ni bu narxiga ta'sir qiladigan narsa emas. Imkoniyat darajasida. Tushunarli. Klientlarimiz xohishiga qarab. Lazer qismlarimiz bor. Materiali Brookless 6x4 profil, 2x10 taglari shvelder. Oldi ham orqasi ham bir xil rangda bo'ladi bizda zakazni ishlarimiz. Aha. O'zi narxini aytib o'taman, o'shanda sal tushunarli bo'ladi. Kraskasi qani? Oldiga ham orqasiga ham bitta bankadan sepiladimi kraskalari? Bitta bankadan. Bitta yani, bankadan, bitta narsa bo'ladi. Bitta kraska bo'ladi. U yozga qojiramaydi, qishda hech narsa qilmaydi, xolasa. Xizmatiga garantiya beramiz. Yani. Sababi oldinlari Xitoy kraskalar rasvo chiqargan. Endi hozir Xitoy kraska Rossiyadan ham o'tib ketib qolgan. Xudo xohlasa Xitoy tovarlar yaxshi, o'z garantiyasi bor. Gap yo'q. Nechi puldan aka buni narxi? 1 kvadrat metr 750 ming so'mdan qilib beryapmiz. 750 ming so'mdan 1 kvadrat metr. Ozmoz aksiya qilamiz. Xudo xohlasa o'zimizga ijtimoiy tarmoqlardan chiqib, avvalambor razmirlarni bir qator bitta fasonga, eng asosiysi bitta fasonga kelishib olish. 100 xil darvozani ichida klientlarimiz birortasini yoqtirsa, Xudo xohlasa o'zimiz chiroyli qilib aksiya qilib beramiz. Gap yo'q aka. Do'stlar, murojaat qilasizlar, nomerlarni qoldirganman. Bemol telefon qilaverasiz. Rang masalasi keladigan bo'lsa, kraskasini liboy ranglari qilib beradi, ko'ngil to'q qiladi. 12 viloyatga. Bitish muddati qancha buni? Bitish muddati 20 kunga olayapmiz. Xudo xohlasa 20 kunda joylarga chiroyli olib borib o'rnatib beramiz. Bizda aytayotganimizda borib o'lchab olish xizmati, borib o'rnatib berish xizmati shu kvadratni ichida. Bezplatni ya'ni. Gap yo'q. Kvadrat 750 ming so'mda o'lchab olish ham, o'rnatib berish ham shuni ichida. Tushunarli. Xuddi shu darvozani shundoqqina yonida do'stlar, mana yana bitta darvozamiz. Bu ham aytilgandek haytek fason, to'g'rimi aka? Haytek fasonlarimizdan. Dahshatidan so'raganlarga do'stlar, mana dahshati kelaverasizlar. Ya'ni ham salitni ham bogat ishlarimizdan. Ko'rsatib olsalar bir qator materialga to'xtalib qolamiz. Haligi moshinalarda ko'pchilik biladi, Black Piano qo'yibdi. Xuddi shuni singari yonboshlarini do'stlar, bu ham Black Piano o'qib tashlagan. Chotkirg'i blesklari bilan. Mahmudjon, bu ikki qavatda bo'ladigan fasonlarimizdan da, ya'ni yaqinroq ko'rsatsalar, shu dila qismlari ikkinchi qavat hisoblanadi. Aha. Ya'ni oldi ko'rinishi shu holatda, qubba-qubba. Orqa tomonda polni tekkiz bo'ladi. Tushunarli. Ya'ni ikkinchi qavat list bo'ladi. Orasida polni utib netillari bor, mana urib ko'ring. Ha do'stlar. Ichlarida polni shu izolyatsiya qilingan. Listlari Rossiyskiy 1.8 listda bo'ladi. Obizatelni shvelder qo'yiladi bu ishlarimizga, ya'ni darvozaning og'irligini hisobiga. Tushunarli. Xudo xohlasa ishimizga garantiya. Haytek fasonimiz. Narx qancha buni? 1 kvadrat metri 1 million 450 ming so'mdan tayyorlab beramiz. 1 million 450 ming so'mdan tayyorlab beramiz. Hamma narsasi ichida. Akalar, yana bitta narsa, mana ko'pchilik yangi chekka chiqqan bo'ladi, darvozasi yo'q, lekin o'sha polning atrofini travertin, tashqi fasad qilib bo'lgan bo'ladi.
Lekin qanaqa darvoza tanlashni bilmayapsizlar. Mana Muhiddin akam 16 yildan beri shu sohaning ichida yurgan bo'lsa, qanaqa fasadga qanaqa darvoza tushishini maslahat ham beradi do'stlar. Bu maslahat tekin. Bemalol telefon qilsanglar, aki, chiroyli qilib. Mana qarang, mana qasdan qo'yib beramiz, maslahat qilib bemalol nima qilib olib ketaverasizlar jigarlar. Bosaverasizlar. Yana qaysi biri bor, aki? Davom etamiz. Davom etamiz jigarlar. Like bosib qo'yishdan chiqmasin. Ketdimi? Qirqoraman, qirqadigan joy. Akalarim, biz davom etamiz. Sizlar har doimdek like, poddershkani bosib qo'llab-quvvatlab turinglar. Eslatib o'taman, 12 viloyatga Muhiddin akam chiroyli qilib, dastavka qilib, kraslarning ichida qilib, mo'shni qilib beradi. Muhiddin aka, navbatdagisi qaysi endi, akam? Navbatdagisi Mahmudjon mana mana shundan ko'rsatib o'tsinlar. Aha. Materiallar bilan tushuntirib. Zo'r. Haytek fasollarimizdan bu ham. 2 qavat shakliga? 2 qavatli, ha. Ya'ni 2 qavatliga qanaqa bo'ladi degan klientlarimizga yaqindan ko'rsatinglar, mana shu yerda. Mana ustidagi dila qaplamani orasiga shu quyma prutdan qo'yib ketamiz. Ya'ni shum izolyatsiyasi yana ham mustahkam bo'lishi uchun. Tushunali. Materialga keladigan bo'lsa, o'sha 1.8lik, bular rossiyskiylik hisoblanadi. 2 qavat ya'ni. Oldi ko'rinish shu holatda bo'ladi, orqasi tekis doska holatda bo'ladi. Tushunali. O'rtada o'tupli tili bor. O'tupli tili bor. Shunga do'stlar, kashimizga klientlarimizga ham video davomida ko'rsatib o'tamiz biz. Abzatini shu o'tupli tilga jarayoniga yetib kelganda, abzatini video syomka qilib, o'zlariga tashlab, yo'qolmasa o'zlari kelishadigan bo'lsa, ko'rib olishadi. Qo'lga o'zingiz ham urib ko'rsangiz, mana. Baquvvatligi bilinib turibdi, ko'rinishi aytyapti do'stlar, darvozani. Nechi pul dedingiz aka buni? 1 kvadrat metrni 1.300.000 so'mdan tayyorlab beryapmiz. O'zbekiston xohlagan joyiga dastavka ustunovkalarimiz bor. Kraskalar ichida do'stlar, kraskalarga ham xudo xolasa garantiyalar berilyapti. Murojaat qilasizlar akalar. Xolasizlar o'sha profilligi, xolasizlar shvelligi muammosi yo'q. Rangini o'zgartirishda umuman muammosi yo'q. Rangida umuman muammo yo'q. Har qanaqa rangda tayyorlab berilaveradi. Lekin mokri asfal rang ko'proq yaxshi yarashadi. Tushunarli. Ya'ni mana vitrinamizga ham xuddi mokri asfal rang qilib tayyorlaganmiz. Gap yo'q. Radnoylar bemalol murojaat qilasizlar, kelishilgan holatda. Materialiga, kraskasiga, xizmatiga garantiya beriladi. Tushunarli. Xudo xolasa hamma yaxshi materiallardan ishlatiladi. Gap yo'q. Keyingi suvmi aka nargondagi? Keyingisi mana shu yo'lidan davom ettiraylik. Bu xo'p akalarim, stampovka ishlarimizni shu salitniroq klientlarimiz ko'proq bizga salitniroq tashlab bering deyishadi. Aha. O'shanga bir qator ko'rsatsalar, keyin materialiga bir qotirjon to'xtalib o'taveramiz. Do'stlar, har bitta darvozani e'tibor beringlar, choklariga, qanaqa kraskalari, qanaqa sepilgan do'stlar. Shunisini imkon qadar biz yaqindan ko'rsatishga harakat qilyapmiz sizlarga, shtobi tushunarliroq bo'lish uchun. Albatta jigarlar, like bosib qo'yinglar, do'stlarga jo'natib qo'yinglar, ana darvozani xillari. Nechta kerak sizlarga akalar? Ko'rib turganlaringiz. Xolisi shu fasonimiz yangilik bo'lganiga ham ko'proq shu fasonni zakaz olyapmiz. Klientlarimizga ham endi mana shunaqa oddiyrog'ini tavsiya qilamiz. Sababi fasad tanlamaydi. Endi ko'pchilik bizga rangini qanday o'qisam bo'ladi, fasadini qanday o'qisam bo'ladi deydi. Shunga tavsiya qiladigan ishlarimizdan shu. Tushunarli. Ya'ni fason unaqacha ortiqcha bachkana bo'lib ketmagan, rangi ham mana mokri asfal однотонный. Bu bir qavat. Ha, bular bir qavat bo'ladi. Ya'ni, zakaz asosida 2 qavat ham qilib tayyorlab beramiz. Aha, aha. Buni misol 1 kvadrat metr 570 ming so'mdan boshlanadi. Xo'p. 750 ming so'm bir qavat original versiyasi bo'ladi. Ya'ni oldi orqa bir xil deyok, kraska, ikkita yondorlari, taglari shvellar bo'ladi obязательно. Aha. I zamolari ham bunaqa arzon zamolardan bo'lmaydi. Zakazga obязательно shu zuber qimmat zamolarimiz bor. Tushunarli. Xizmatiga garantiya beradigan materiallarni ishlatamiz. Gap yo'q. 1 kvadrat 750 ming so'mgacha. Endi siz aytgandakka, mobodo 2 qavatligi deb klientlarimiz aytishadigan bo'lsa, 2 qavatligini ham kelishaveramiz. Biz 2-chi qavatda razinsasini qo'shib beramiz, xolos. Ya'ni xizmatimizga pul olmaymiz. 2-chi qavati shunoq qoplama qilingani hisobiga, shu 2-chi qavatga ketgan mahsulotni qo'shib berishsa bo'ldi. Ya'ni 750 ming so'm original versiyasi bo'ladigan bo'lsa, u mo'ji 950 ming so'mga aylanar. Endi hozir to'liq chiqarib bera olmasligimiz mumkin hisob kitobini. Tushunarli. Shu premierni 900 ming, 950 ming so'mdan 2 qavatligi. Aka, musofada ko'rayotgan vatandoshlarimiz uchun pul o'tkazish yo'llari bilan amalga oshirsa bo'ladi sizlarda? Xolisi, pulni, ya'ni zakolatni har qanaqa to'lov uslubi bizda bor. Kartaga ham, pasportga ham, biz borib o'lchagan joyimizni o'zidan ham zakolat olaveramiz. Bizga klientlarimizga qaysi biri qulay bo'lsa, biz o'shanga rozimiz. Tushunarli. Ya'ni pasportga bank orqali ham tushirsa bo'laveradi. Kartani ham xohlagan kartadan
kartalarimiz bor, tashlab xudo xolos muammosi bo'lmaydi pul o'tkazmadan. Tushunarli. Kelgan hurmatli vatandoshlar, uyimdagi darvozani holatiga qarab almashtirib barter yo'llarini deganlarga o'tgan safargi videolarda ham aytganmiz. Darvozani holatiga qarab uni ham imkon qilamiz. Endi u 52 50 narsa muammosi. Keyin eng ko'p beriladigan savol aka, zaklat qancha miqdorda tashlanish kerak sizga? Endi zaklat zaklatni manuncha bering deyilmaydi. Misol kelishilgan summani 3dan 1 bo'lsa yaxshi bo'ladi bizga ham. Sababi biz ham hozir endi Alloh bersa ba'zida 30 ta 40 ta zakat sovuramiz. Bizda ham ozgina qiyinchilik bo'ladi. Ya'ni o'rtacha darvozani bir 7 milliondan hisoblasangiz ham уже 30 ta zakatimiz bo'lsa 200 milliondan o'tib ketib qoladi-da. Endi bu zakolat degan narsa bizga bir kraskasiga yoki shvelderiga olishimizga ozgina yordam berib turadi. O'shani hisobiga zakolat ko'proq bo'lsa bizga yaxshi. Tushunarli. Lekin manuncha zakolatni belgilamaganmiz. Zakolat nomi bilan zakolat. Kelishilgan holat. Imkoniyat darajasi kelishilgan holatda. Yapıyor. Sol uni muammosi yo'q, kelishaveramiz. Akalar 570 ming so'mdan metr kvadratiga boshlanyapti. Murojaat qilinglar. Biz sizlar bilan vaqt tejab keyingi darvozaga o'tamiz. Mana do'stlar, bu ham bizdan aka. Bu ham o'zimizdan. Bu ham do'stlar boshqacha takrorlanmas, o'zlar ko'ryapsizlar. Haligi akaxonlarimiz bo'ladi-yu, mashina chiqsin, bitta bo'lsin deganlarga mana ko'rib turganlaringiz, mana bunaqa arka bu tomonlari ko'rib turgani, xudo xolasa. Bu ham shtampovka, ya'ni bosma. Shtampovka, mana imenni qulingiz tegan joyi ko'rsataman. Aha. Ko'p klientlarimiz shpekulovka deb o'ylashi mumkin. Lekin bu doskaga bitalisi shu press qilib urilgan. Uni umuman shpekulovka ishlamaydi. Ya'ni mana o'zingiz ko'rib turibsiz. Shpekulovkada bunaqa didi bilan ishlab chiqarib ham bo'lmaydi-da, imkoni yo'q. To'g'ri. O'shaning uchun fondni bu o'sha stano, ya'ni zavod ishi desa ham bo'laveradi. Gap so'z yo'q. Qadirdonlar, sharoitga qarab bemalol telefon qilasizlar. Olib ketaverasizlar mana darvozalarimizni. Hali turibdi jigarlar. Misol ko'pchilik endi ba'zida mana shu yuqoridagi lazer qismi turibdi-da. Aha. Arzimagan narsalarga ham pul qo'shtiraveradi. Endi bizda xudo xolasa klientlarimizga bonus sizga oldin ham videolarda ko'rsatib o'tganmiz. Ozgina-ozgina aksiyalarimiz ham hali ham davom etibdi. Xudo xolasa kelishilgan summadan ozgina ham o'tib beramiz i bir-ikkita qo'shimchalarga biz pul qo'shtira olmaymiz. Bizga darvozamiz bo'lib chiroyli sifatli bo'lib o'rnasa xudo xolasi bir martalik emas, qarindoshlari ko'radi klientlarimizni, ulfatlari ko'radi. Bir o'sha tomondan biz ko'proq zakaz olganimizni hisobiga, u tomondan biz foydamizni qilib olamiz. Gap yo'q. Ya'ni haligi bitta zakazni o'rnatib, ko'pkuna foyda qilamiz demaymiz-u, oz-ozdan. Kam-kam xo'ram, hamisha xo'ram. Shunaqa. Kam-kam do'stlar va klient ko'proq bo'ladi. O'zlaridan qolar gap yo'q, klient klientni olib keladi. Shuning uchun sizlarga bonuslar bilan chotki qilib beradi. Rangi mana hozir ko'rsatyapmiz, ko'p darvozalar rangini ko'ryapsizlar, mokri svet. Sizlar o'ylamanglar, hamma darvoza mana shunaqa svetda bo'lar ekan deb. Sizlar aytgan usul, xolosa qizil desanglar, yashil desanglar, muammosi yo'q, ko'nglarga yoqqan rangni qilib beradi jigarlar. Endi o'shinasini ham tushuntirib o'tay. Nimaga ko'p ularga mokri asfalt rang ko'payib ketdi degan savolga-da. Oldin bundan bir 10 yil oldingi pakalangan darvozalarni nazarda tutadigan bo'lsa, shikolad svetlar ko'p bo'lgan. To'g'ri aytyapsiz. Ya'ni fasadlar emulsiya bo'lgan. U paytda travertinlar rivojlanmagan. Hozir travertin rivojlangandan hisobiga mokri asfaltlar shu fasadga yaxshi turadi bu ranglar. O'shani hisobiga o'zi ko'pchilikda shu mokri asfaltlar rang. Tushunarli. Endi siz aytgandakka bu fasonga xohlasalar oq, xohlasalar qora, sariq 100 xil rangi bo'lsa, narxiga ta'sir qilmaydi. Maslahatlashgan holda. Klientni xohlagan rangini tayyorlab bo'yab beraveradi. Tushunarli aka. Gap yo'q jigarlar. Albatta like bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Buni necha puldan dedingiz? Buni 1 kvadrat metri 600 ming so'mdan boshlanadi, 750 ming so'mgacha. 600 ming so'mdan 750 ming. Mana yonini ko'rsatingda, yoni mana profilli versiyasi, ya'ni 1 kvadrat metri 600 ming so'm. Xo'p. Zamosi o'rtacha bo'ladi. Orqa tomoni oldi tomondagi kraska bo'lmaydi, 600 ming so'mlik. Orqa tomonda kraskasi prostoy kraska hisoblanadi. Endi 750 ming so'm eng original full misol endi pozitsiya qilib tushuntiradigan bo'lsam, full pozitsiyasi. Orqasi ham devo kraska bo'ladi, zamolari yaxshi xizmat qiladigan zamolardan bo'ladi, qimmat zamolardan. Eng ko'p ishlaydigan narsa zamo bo'ladi darvozada. Bir kunda misol 50 martadir, 100 martadir ochib yopiladi. Tushunarli. Qadirdonlar bemalol murojaat qilsa bo'ladi. Telefon qilaverasiz. Bu ham bizdan aka. Yammasi o'zimizdan. Endi Mahmudjon, buni 200 xil, 300 xil turi bor. Stampovkani. Endi men shu yangili ham o'zimga yoqqan, ham saletni ishlan ko'rsatyapman hozir. Eng hada o'ylari. Eng hada o'ylari.
ortiqcha bachkan emas. Xudo xolis borib o'rnagan joyda ham. Aha. O'sha o'rnagan joyga yarashib turadigan fasollardan. Gap yo'q. Do'stlar, yana bitta narsa, hamma videomda aytaman, bu ko'rib turganlar hammasi stampovka, ya'niki sodda qilib aytganda do'stlar, bosma apparat shunday bosib chiqaradi. Monolarini ko'pchilik masalan quyoshda turaverib, hali shpakrovka o'xshab ko'chib ketadi, undan qatti bo'ylamanglar, hammasi mana. Bari do'stlar shpakrovka emas, temirni o'zidan listdan tashkil topgan. Razmerini qanaqa edi bu list aka? Ha, 1-2 list bo'ladi. Endi 1-3dan 1-3 ham deyiladi. Endi aldash hojati yo'q. Demakki, pirs bosadi, bo'sh hisobi bor. Listi misol 60 cm, 62 cm ga aylanadi. Aha. Cho'zilishini hisobiga 1-2 list deymiz biz. Endi undan oshiq chiqib bo'lsa, chiqadiki, kam chiqmaydi. Gap so'z yo'q. Shtampovkada eng qalin o'sha 1-2, 1-3 gacha hisoblanadi. Tushunarli aka. Misol endi listi sinovga tushgan hisobiga bu list yana ham 2 barobar qattiqlashib ketadi, baquvvatlashib ketadi. Do'xolasa ishlarimizga sifatiga ham, xizmatiga ham garantiya beramiz. Aka, shtampovkali darvozalar hozirgi kunda bitish muddati haqida ma'lumot berib o'tib keting. Bitish muddati 15 kundan 20 kungacha olyapmiz. Aha. Sababi endi bahor havosi. Hop. Bir kun havo ochiq turadi, bir kun yomg'ir yog'adi. Endi yomg'irli havoda bizni kraska jarayoniga ta'sir qilib qolishi mumkin. O'shani hisobiga 20 kungacha zakasini olamiz. Aha. Do'xolasa imkoniyat darajasida shu 15 kun, 20 kun atrofida bu narsa do'xolas joyga borib o'rnaydi. Kemo voha tomonidan ham ko'radiganlar ko'p ekanda bizni. Yetkazib berish muddati bilan ash kunni hisobga olyaptimi yoki bitishi deyaptimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Yetkazib berish muddati 20 kun ichida O'zbekistonning istalgan joyiga. Tushunarli. Ha, do'stlar, Qozog'iston, misol Qirg'iziston, Tojikiston qo'shni chegaralarga neytralitetgacha kelishuv asosida o'tib bera olamiz. Ya'ni neytralitetgacha. Gap yo'q. Do'stlar, murojaat qilinglar, mana sizlarga darvoza akalar. Keyin yana berilayotgan savol kalitkasi haqida aka, o'ng tomon, chap tomon. Ha, bu kraskani rangi bilan kalitkani joyi xohlagan joyga o'zgargani bilan narxiga ta'sir qilmaydi. Aha. Ya'ni hozir o'ng tomonda chekki joyda joylashgan. Bu chap tomonda bo'lsa ham narxiga ta'sir qilmaydi. Klientimiz endi misol sharoitlarga qarashadi. Uylarga misol chap tomonda deysa chap tomonda, o'ng tomonda deysa o'ng tomonda. Biz yozib olamiz bu narsani chap tomonda deb. Keyin hurmatli vatandoshlar, yana bitta narsa, mana bundan buyoq sezonu to'y boshlanyapti, boshqa boshlanyapti. Mana ko'pchilik akalarimiz yubiley qilib beryapti ota-onasiga. Siroshni darvozam almashtirishim kerak desanglar ham muammosi yo'q, murojaat qilasizlar. Muxtidin akalar bazasida turibdi akalar. Demoqchi bo'lgan, buyoq 3ga 4, 2 70ga 3 razmer bor. Menga 2 kun ichida olib kelib o'rnatib berishinglar kerak bo'lsa ham, bitta katalogini tashlaydi, mashin tayyor deydi, olib borib o'rnatilib berilaveradi. Sizlar prosta fikrlamanglar, ertaga masalan inningga to'yim, lekin darvoza 20 kundan keyin kelayotgan, to'y o'tib ketadi deb yurmanglar. Muammosi yo'q, to'g'rimi aka? Xudo xolasa, imkoniyat darajasida razmerlarni topib срочный bo'lsa ham, xudo xolasa, klientimizni ko'nglidan olamiz, xudo xolasa. Gap yo'q. Sizga layk bosinglar, biz davom etamiz, yana boshqacha standart zonadan bosaverasizlar. Xolasa, shuni ko'rsatib o'taylik, boshdan ko'rsatib. Qadirdonlar, davom etamiz, mana ko'rib turibsizlar, yana bitta jigarlar, shtampovushni o'zlaridan qolar gap yo'q, faqat sizlarga hada o'ylarini ko'rsatishga harakat qilyapmiz do'stlar. Tepalarini qaranglar, lazerni apparatlarda chotki qilib, razmerini razmerga qilgan do'stlar. Aka, o'z bu sohada necha yil ishlaysiz? Necha yildan beri? 15 yildan o'tib qoldi. 15 yildan beri? Ha, 16 yil desa ham. Eng uzoq yerga o'rnatgansizlar darvoza? O'zbekiston ichida? O'zbekiston ichida. Hamma joyga deyarli o'rnatib bo'lgan. Qoraqalpoqqachi? Hamma yoqqa. Do'stlar, O'zbekiston bo'yicha Xorazm bizdan misol eng uzoq joy hozir Qoraqalpoq bilan Xorazm. O'rnatib olganmiz o'zi. Akalar, bosaverasizlar, ruchkalarini qaranglar buni. Bu qanaqa endi aka, narxlari qanaqa, listi? Stampovka ishlarimizni narxi deyarli bir-biriga yaqin. Aha. Misol, bu ishimiz ham o'sha 600 ming so'mlik versiyasi bor, 750 ming so'mgacha bor. Aha. Ya'ni o'sha ikkita yo'nli shivellar, taglari shivellar, zamolari o'sha men aytgandek Zuber zamo. Aha. Kraskasi misol oldi ham, orqasi ham bir xil deganda, bu rangi nazarda tutilmaydi-da. Ya'ni oldi ham devo kraska, orqasi ham devo kraska bo'ladi-da. Endi 600 ming so'mlik prostoro versiyamizda orqasi prosto kraska bo'lib qoladi. Zamosi misol high-tech zamolarimizdan bo'lib qolishi mumkin. Zuber zamolarimiz u chidamli, qimmatroq, bunga qaraganda nisbatan qimmatroq zamolarimizdan. 250 ming so'mgacha Mahmudjon, xudo xolasa, o'sha biz garantiya bera oladigan ishlarimizni aytayapman-da. Materialiga, kraskasiga ayalmaydi, chunki
سال 750 میسوم دیل گنا بله او اوزدان اوز بوق قمیه ده بون ارسه البته کپرو راس خود بولیشون خصو بگه اوز ماس قمت لر در اوز یکی بزن قخ ماست ها خدا خالصه انشالله گارانتی دیه برمیز دمه قنچه استگه پول نمقیان صرف لگن ساره در اوزا شون چه اوش نقه یعنی گارانتی دیگنده نوتو چونش بومسو تیمرگه گارانتی بیرلمیده اوز اصل کراسکه تیمرلگه گارانتی بیرلمیده زاودتان چکاده باشقه بولده ده Biz bu narsani xizmat qilishga garantiya beramiz. Ya'ni biz qo'limizdan ishlab chiqarish bo'ladi-yu, biz qo'limizdan chiqqan mahsulotga garantiya beramiz. Gap yo'q aka. Ya'ni temir endi o'zingiz bilasiz, temir. Temir bor, ertaga yo'q. Akalar murojaat qilamiz, telefon qilasizlar, 12 viloyat qo'rqmasdan murojaat qilaveringlar. Bemor arzon narxlarda, agarda 2 kishi, 3 kishi bir bo'lib oladigan bo'lsangiz, chiroyli qilib narxlarini ham tushib beramiz. Aka bonus qilib. Xohlasa, o'sha aytganimda ozmoz aksiya ketyapti o'zi. Aha. Yengilroq qilib, xohlasa o'sha klientlarimizni rozi qilib, chiroyli addush yuborib o'rnatib beramiz. Gap yo'q. Bosinglar jigarlar, nomerlar qoldirganman mana pastda. Bemor telefon qilaverasizlar. Telegram, WhatsApp ham yo'q, yo'q, bor. Yozaverasizlar jigarlar. Akalarim, yaxshilab joylashib olinglar. Mana sizlarga haqiqiy skromni katta bolalar darvozasi edi, xuddi shunaqa darvoza chiqadi. O'z ko'rinishi ham bahaybatgina ko'rib turibsizlar. Aka, bu ham 2 qavat-a? Bu ham 2 qavat. Darvozani dodasi desa ham bo'laveradi. Shuni aytayapman-da. Oma listlar tekis ayamay ishlangan jigarlar, baquvat shivellarini qaranglar, ehey. Bemor. Xudojon, xudo xolisi, materialli stenis degan narsa bo'ladi-da, ya'ni qalinligida. Aha, aha. Bundan oshiq qalin material yo'q. To'g'ri? Ha, eng qalin materiallarda ishlab chiqariladigan darvoza. Nech pul bu, aka? Siraz narxini ayting. Ayting siraz narxini, mana shu yerdagi. Mahmudjon, 1.5 million so'mdan tayyorlab beramiz. 1.5 million so'mdan tayyorlab beramiz. Abionli lis, bir dona ulug' bo'lmaydi. Polni abionli. Aha. Ya'ni ichida polni o'sha g'ich-g'ich stiklovata desa ham bo'ladi. Mana urib ko'rsangiz ham biladi. Agar stiklovata bo'lmasa, o'shanda katta obyomlilis, ozgina bo'lsa ham, mana kirib chiqish kerak-da. O'malayekan, xudo xolosa, agar 7 alotinglarga yetaveradi inshaalloh bu. Sababi ancha baquvat ko'ryapsizlar. Xudo xolosa, inshaalloh o'sha haliga fasati ham o'lib ketmaydi-da. Nima deydi, moydasi deydimi? O'lmaydi. Sababi salitniy-da, bundan o'sha salitniy ham bo'lmaydi-da. Gap yo'q, tepalarini ham maxsus lazer yordamida chotki qilib bergan i o'sha gulini ham jigarlar daji har xili bor. Ko'rsatingda buni gulini, tepadagi gulini har xili bor do'stlar. Olasizlar yulduzchalar, olasizlar xuddi shunaqa fasonda. Muammosi yo'q do'stlar. Aytayapmiz, fason simidan tanlayman desanglar, o'sha 300 xil, 400 xil bor, muammo yo'q. Rangi ham xuddi shunaqa. Qaymoq rang, maloshni desanglar, maloshnisini ham qilib beraveratgan akalarimiz. Xo'p, bu endi qanaqa endi aka? Buni bitish muddatini ayting bizga, kraskalariga javobmi? Xudo xolisa, temirga ham, kraskasiga ham javob. Aha. Sababi o'sha yaxshi material ishlatiladi, aytganimda bundan oshiq qalin material yo'q. 1.8 lis, profillarni stenkasi ham qalin bo'ladi. Mana o'rtada turgan mana shu ham brus profil hisoblanadi. Ya'ni kalitka bilan o'rtasiga qo'yiladigan bu stoyka narsada. Gap yo'q. O'zingiz ko'rib turibsiz, mana siz xolis odamsiz. Bu to'g'ri aka, ancha baqir. Klientlarimiz baribir video davomida ko'rishadi, boshqa bo'ladi, baribir tushunish sal bo'lsa ham haligi video-ku baribir jivoy emas. Aha. Shuni hisobiga mana siz jivoy ko'rib turibsiz, mana holatiga ham, mana shvelderlarni ham ko'rib turibsiz, materialini. Bitta ko'rsatib qo'yayman mana shu yerdan bezula. Bu hozir nechiga necha razmeri? Bu 380 ga 4 metrlik razmer. Aha. 380 ga do'stlar 4 metrlik razmer. Hattoki mana shu kalitka qonot bo'lsa ham 2 qavat profil tushirganmizda. Ha, mana bilan turib tush. 2 qavat, ya'ni bu suya vazifasini bajaradigan narsa. Aha. Va xolis materialiga, kraskasiga i plus zamosiga. Mana zamosini ham yaqinroq ko'rsatib o'tsangiz, Zuber zamo. Mana do'stlar. 5 yil garantiya deyapti, sertifikatlari ham yo'g'i bor. Firma garantiya berib qo'ygan. Endi biz ham bu zamoni xizmat qilishga garantiya beramiz. Sinoqda aka bu zamogami? Anchadan beri bor. Sinovdan o'tgan zamoda, ya'ni aytaman-da. Uzunmi? Mana xolis gapiraman, uzunmi yashab turgan uyimni zamosi ham shundan. Tushunarli. Haligi ko'rinishi skromni, salatni, lekin xizmat chidamlikda bu haliga qasr qusur ishlataverasiz, ishlataverasiz, xudo xohlasa yaxshi chiqadi. Asosiysi do'stlar, xizmati sizlarga. Xudo xohlasa bemalol murojaat qilasizlar, nomerlar qoldirganman aka. Haliga ko'p gapirmasdan o'sha darvozani dodasi deb qo'ysa ham bo'laveradi bu fasonni. Material tomonlama ham, ko'rinish tomonlama ham.
ancha bahayvat, baquvatligi bilan turibdi. Akalar bitta niyat qo'ylar, kommentariyaga yozib qo'ylar. Bundan ham zo'rini o'rnatay deb. O'z bu o'z aslida eng zo'ri deyapti. Bundan ham zo'ri sizlarga nasibsin. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin aka. Keyingisi qaysi aka? To'g'ridagini ko'rsatib o'taylik. Shu mana do'stlar, keyingisi. Mukri svet bilan mana bunaqangi seri svetni hammasi aralashgan ishlanmasi jiganlar. Bu fasonimizdan bir необычный, chiroyli fasonlarimiz. O'rtalarga ham lazer qismlarini ham ko'rsatib o'tasiz. O'zimiz yangilik kiritib qo'yganmiz. Ya'ni bir xil fasad bo'lavermaydi, bizda ham o'zimiz yangilik qilib turamiz. Xohlasa klientlarimiz ko'rib, yoqtirsa, chiroyli shunaqa ishlarimizdan tayyorlab beramiz. Nyapyo. Do'stlar, murojaat qilasizlar mana. Bunisi qanaqa endi aka? Razmeri nechchi bu? Bu ham 1.2 mi? Ha, bu ham 1.2 stekkasi, listsi. Qovurg'a tomonlama, mana 6 to'r profil. Ya'ni yo'llari, taglari zakaz asosida o'sha shvellar qilib tayyorlab beryapmiz. Endi o'z klientlarimizga o'sha realni 700 ming so'mdan tayyorlab beritgan ishimiz. 700 ming so'm. O'zgina bo'lmasa, buni aksiyasi bor. 750 ming so'mdan tayyorlab bergan paytlarimiz bo'lgan. Xudo xohlasa, ko'proq biz aytyapman-ku, reklamamizni shu o'rnagan joyda ham reklama bo'ladi-da. Demak, shu qo'ni-qo'shnilar ko'radi, mahalladan baribir kimgadir yoqib qoladi, yana bir ustani nomerini so'raydi, bizga murojaat qilishadi. Xudo xohlasa, shu reklamani kuchaytirish maqsadida ham shunaqa fasonlarimizga aksiya qilib qo'yganmiz, yangilik ishlarimizga. Do'stlar, aksiya yangilik mana sizlarga 700 ming so'mdan metr kvadrati muammosi yo'q, bemalol telefon qilib olib ketaverasizlar akalar. Ranglari, o'sha ko'rinishi, kalitkasini joylashi o'rni, tepadagi setkalarini o'sha ochiqligi, yopiqligi umuman ta'sir qilmaydi, xudo xohlasa. O'zbekiston bo'yicha bir xil narx. Yetkazib berish muddati aytib o'tilgandek 20 kun do'stlar. Anjon bo'lasiz, men Anjonga ertaroq bo'lsa kerak-a, Qoraqalpoqqa. Ha, bir ku razinsa qiladi. Bir ku razinsa qiladi. Bir ku razinsa qiladi. Bari yo'l hisobiga-da, endi bizda ano pirval bor. Bari bir ku razinsasi bor. Gapyo. Hurmatli vatandoshlar, ko'rib turibsizlar. 16 yildan beri Muhiddin akam shu ishni ichida yuribdi, shu ish bilan shug'ullanadi. Bu akamiz bilan o'zlardan qolar gap yo'q. Kecha yoki undan oldin tanishmaganmiz, pastki 2-chi yil, 3-chi yil ketyapti. Shuning uchun tavsiya qilib qolaman, obunachilarimiz orasida bor o'rnatganlar, imno shu Muhiddin akadan bizning kanaldan jiganlar. Kommentariyaga yozib qo'yinglar. Zo'r o'rnatdim, ishlayapti. Xudo xolosa to'ylar qildim deb o'tsizlar. Sizlar kommentariyalarga qarab qolganlar ham zakaz qilaveradi. Murojaat qilasizlar. 20 kungacha yetkazib beramiz. Buni katta baquvat qalinlari necha kun deb qo'yamiz aka? 35 kunga olyapmiz. 35 kunga. Mashinani ko'rsatib qo'y. Do'stlar, mana mashinadan zakaz qilsanglar 35 kunga olyapmiz ukam demoqda. 35 kun, srednyi 35 kun. Xudo xolasa, imkoniyat darajasida 1 kun, yarim kun ertaroq o'rnatib berishimiz ham mumkin. Endi biz ham baribir 3 kun, 4 kun zadeshkamizni olib aytamiz. Xudo xolasa, qo'ldan kelgancha tezlashtirib beriladi. Asosiysi sifat baribir. Bir kun kechik borsin, lekin sifatli borsin deydi. Zo'r bo'lsin, ha? Zo'r bo'lsin deydi-ku. Barchalarga nasibsin, ko'rsatgan darvozalarimiz, ajratgan vaqtlarga rozi bo'linglar. Bitta narsa videoning oxirida tanlovda adashmanglar. Ko'rib yurgan, bilib yurgan akalar o'rnatgan darvozachaklarimizga telefon qilinglar va hamma yo'g'ini aytyapti akalar. Video hamma yo'q qilib beraman, musofirda bo'lsanglar. Mana darvozangiz holatga keldi, noldan boshlanyapti aka, videosi ketyapti, sizga jo'natadi aka. Kraska jarayoni bo'lyapti, yana sizga jo'natib, doklad berib, bitkincha xuddi shunaqa do'stlar gaplashib turasizlar. Bemalol zakaz qilinglar, Muhiddin aka Mahmudjon kanaldan keldim desa, chiroyli qilib ketganini qilib berasiz aka. Narxini arzonroq qilib. Muammosi yo'q. Siz aytganingiz aka, bizda ochiq o'yin. Qayishda aka. Darvoza boshlanadi, rasm video, rasm video. Klientlarimiz o'zi pashti bitkungacha o'zi 10-ta, 8-ta videolarni ko'rishadi. Rasmlarni tashib boramiz. Kraska rang tayyorlash jarayonini ham ko'rishadi. Hamma tomonlarini ko'rishadi. Chunki shvellarga uloq tushib qoladimi, tushib qolmaydimi, kraskadan oldin biladigan narsa-da. O'shani hisobiga ko'ngilni to'q qilish maqsadida biz ham rasm video qilib turamiz. Ajratgan vaqtlarga rozi bo'linglar, like bosib qo'yishdan chiqmasin. O'zlar ehtiyot qilinglar do'stlar. Savollar bo'lsa kommentariyaga yozinglar. Nomerlar turibdi, bemalol telefon qilaverasizlar. Rahmat hammaga.